Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana bir Qo'qon shahriga bugun yana bir mijozimizga спальный komplektlarni olib kelib o'rnashtirib berdik. Спальный набор larimiz, спальный larimiz 170 ga 220 ortoped пружина matraslardan qilingan, 3 yilga garantiyali. Havolar 100% PVC plastmas kромkalardan ishlangan. Bosh tomonlariga e'tibor beramiz. Bosh tomonlari ham o'ta необычный qilib, o'zini rangiga moslab matolarni, моющий matolardan qilib berganmiz. Тумбочка larga e'tibor beramiz. Тумбочка lari ham доводчик mexanizmlar 100%. Tepalariga mana akrilik qora oynaklardan yopishtirib berganmiz. Hurmatli obunachilar, mana shifonerlarimizga keladigan bo'lsak, shifonerlarimiz размер lari 240 ga, balandligi 215 bo'lgan. Bu kuyov taraf, kuyov bola taraf, tepa ko'ylak, mana pastlariga chiroyli qilib shimlaydiganlar qilib berganmiz. Доводчик mexanizm. Ruchkalariga e'tibor beramiz. Uzun металлный ruchkalardan qilingan. Mana o'rtalariga keladigan bo'lsak, o'rtalari tepa полка, pastga keladigan bo'lsak, pastlari доводчик li tortmalardan qilingan. Bu tarafiga keladigan bo'lsak, ayollarimizga uzun ko'ylaklar uchun tepaga ro'mollar. Hurmatli obunachilar, telefonlarimiz, telefonlarimizga отдельно e'tibor beramiz. Tepalarida ikkita tortma, доводчик mexanizm, bu tarafi katta eshik qilingan. Qirg'oqlari 100% mana PVC plastmas kнопка lar. Oynaklariga keladigan bo'lsak, oynalari sensorli oynaklardan qilingan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Farhod mebel kanaliga murojaat qilaverasizlar.